Ha ama to'yni qachonga belgilayapsiz? Ha endi vaziyatga qaraymiz-da qizim. O'zingda nima gaplar, qiynalmayapsanmi? Yo'q. Tuna kuni Erini ko'rgandim, mashinasi buzilib yo'lda turgan ekan. Uyalmasin deb indamasdan o'tib ketdim. Nimasini aytasiz? Hech shu ulovga yolchimadilar-da. Haligi akamning mashinasi uyda bekor turibdi, shuni so'rasang nima qiladi? Turgandan ko'ra sizlarga xizmat qilsa yaxshi-ku. To'g'ri aytasiz amma. Bekor turibdi rostdan ham. Lekin dadam berarmikinlar? Dabdurustdan so'rashga ham odam xijolat qilyapti. Beradi, boshiga yostiq qilarmidi? So'ramasang Shahloni eriga berib yuboradi, bundan ham quruq qolasan. So'ra. Shahloni eriga nega mashina kerak amma? Uni bir chiroyli jentrasi bo'lsa. O'lsin endi shu qaynotasining narsasiga ko'z tikkan bo'lsa. Ha, shuni aytaman-da. Sen olsang, hozir ulardan ko'ra sizlarga kerak. Ha, to'g'ri aytasiz, ertaga so'rayman. Oying orqali so'ratdir. Akamni fe'lini yaxshi bilaman-ku, yana g'ashik emasman. Yaxshi aytdingiz. Mayli amma. Gaplashamiz, xo'p yana. Mayli. Yaxshi. Bolaqa. Bugun vaqtliroq kelarsiz? Tinchlikmi? Nima? Esingizdan chiqdimi? Dadamni ko'rgani boramiz dedim-ku. O'zi yaqinda bordik-ku. Yana borsak g'alati emasmi? O'ylashmasin. Qadib kuyov kelaverar ekanda deb. Dadam biror marta shunaqa o'ylaganmi-la? Ana ikkita singlim ham har kuni o'sha yerda. Biri qo'yib, biri kelib yotibdi. Qo'y onasi. Bugun bormay qo'ya qolaylik. Axir aydarlik sabab ham yo'q-ku. Xo'p. Uni ustiga bayram arafasi bo'lsa ham mayli ekan. Bizni borganimiz bayram. Ko'p gapirmang-da. Ertaroq keling. Xo'p. Ha, ishdan kelib olaychi. Mayli. O'ylab ko'ramiz. Bilmadim. Nima, otangning uyidan oy topganmisan? Shunaqa. Yaxshi borib keling. Bo'pti, bolalarga qara. Ha. Eshikni yopar. Xush kelibsizlar. Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, bu nevaralarim olib kelmadinglarmi? Ha, bittasi bog'chada, bittasi maktabda. Maktabda edi. Mayli. Kelsanglar, biz onang bilan xursand bo'lamiz. Sizlarni ko'rsak quvonamiz. Rahmat. Rahmat dada. Qizingizni ham shu yerga kelgisi kelaveradi, qarang. Bemalol o'g'lim. Uchta qizimiz bor. Sizlar o'g'lim qatoridasizlar. Rahmat. Kelsangiz, eshigimiz doim ochiq. Rahmat. Rahmat oyi. Shuni ayting oyi. Doim boraylik desam, bezovta qilmaylik deydilar. Bezovtasi bormi? Axir bolam sen katta qizimsan, to'ng'ichimizsan. Singillaring ham seni ko'rib, sendan ibrat olishadi, tez-tez kelishadi. Shundoq ham ular, har kuni shu yerda-ku dedi. Ha, kelib turishgandi. Lekin anchadan beri kelishgani ham yo'q. Qo'ng'iroq qilib chaqiray desam, qudalarimdan uyalaman. Kichkina singlimga aytdim. Ko'chib kelinglar shotga dedim. Ko'nishmaydi. Mana, men kuyovingiz bilan kunora kelib turamiz. Ko'chish masalasini ham o'ylab ko'ramiz-a, dadasi. Dada, haligi futbol boshlanmadimi? Doim ko'rardingiz. Ha, aytgandek, bugun Argentina o'ynash kerak edi, ha, kiyo? Ha, shunday. Yuring, borib birga ko'ramiz, yuring. Qani, yuring.
Mali, lekin juda ham ajoyib o'yin bo'ladi. Ha, juda ajoyib o'yin bo'ladi. Kecha ham yomon o'yin bo'lgani yo'q. To'g'ri aytasiz dadajon. Ha, futbol qursin, ha. Oyi, sizda gapim bor. Ha, tinchlikmi? Bilmadim endi. Dadi nimadir kinlar? Oyi, baribir haydamayaptilar. Bekorga turibdi, chang bosib. Shuni kuyovlarga bersalar, haydab turardi kuyovlari. Bizani ro'zg'orimizga ham yordam bo'lardi. Balki yana ko'chib ham kelarmiz. Dabdurustdan bir nima deyishim qiyin. Dadini fe'lini bilasan. Bunaqa narsalarni uzoq o'ylab keyin javob beradilar. Menga qara, to'g'risini ayt. Ering majburladimi? Oy, yo'q ey oyi. Bunga kuyovingiz umuman aloqasi yo'q. Bu fikr menga qanday kelib qoldi bo'lmasa? O'zim shunchaki so'rab qo'yay dedim. Ko'rayapsiz, singillarimda hammasi yaxshi ro'zg'orida. Bizga birgina oylik bilan ikkita bolani tashvishi qiyin bo'lyapti. Buning ustiga bilasiz, ijaradamiz. O'zingiz o'ylang. Kiyonasi. Ha, nimani o'ylab o'tiribsiz, dadasi? O'zim. Haligi mashinani kiyoga berish masalasini o'ylab o'tiruvdim. Ha. Menimga boshqa reja o'ylab qo'ygandim-da. Xo'p, shuni ayting, tushunadi-ku. Farzandingiz. Endi bekor turmasin, minib tursin degandim-da. Agar boshqa rejangiz bo'lsa, shuni qilavering. Men qizingizga o'zim tushuntiraman. Onasi. Shu bir narsa meni qiynayapti-da. Shu kuyoving qizimizni yo'lga solmayaptimikin? Ha, yo'q. Unaqa emasdir. Vohima qilmay. Baxtiyorjon, unaqa nazari och yigitmas. Ko'ryapsiz o'zini. To'g'ri, ilohim shunaqa bo'lsin. Men hozir sizga qaynoqqini choy damlab kelsam, har xil xayollar miyangizdan ketadi. Ha. Shunaqagina onasi. Xo'p, hozir. May. Tinchlikmi? Ha, deb telefonga tikilyapsan. O'zim, shunchaki. Bolalar uxladimi? Ha. Xuladi. Dadasi sizga bir narsa aytmoqchi edim. Gapir. Dadamning mashinasi bor uydagi. O'shani siz uchun so'radim. Nima? Sen jinni bo'lganmisan? Nima qilasan so'rab? Mashinam bor-ku. O'sha mashinangiz aytayapsizmi? Shaldiroq aravadan farqi yo'q-ku. Bir kun yursa, 3 kun yurmaydi. Dadamning mashinasi hali yap yangi. O'zlari baribir minmayaptilar. Bir orta singlimga berib yubormaslardan o'zimiz olib qo'yaylik, deyapman. Sen jinni bo'lib qoldingmi? Aytdim bu nega ha deb otasining uyiga boryapti desam, darding shu ekanda seni. Ha? Nima bo'pti? Sizni o'ylayapman. O'ylama meni. O'zing bilasan. Tezroq uy olay deb mashina ham olganim yo'q. Yig'yapman axir o'sha pulni. Sen bo'lsa dadangga borib meni yomon ko'rsatib mashinani so'raganingni qara. Men so'rayotganimni bilasiz-ku. Sizni xabaringiz yo'qligini ham aytdim. So'rama. Nega so'ramayman? Ish joyingiz uzoq.
Maşinangiz buzilib, necha marta ishga kech qoldingiz? Sal qoldi ishdan bo'shab ketishingizga. Bu meni muammoim. Sen aralashma. Kerakmas. Aralashaman. Qachongacha o'sha shaldiroq aravada yurasiz? Siz ham odamlarga o'xshab yashang. Men so'rasam, begonadan emas, o'z otamdan so'radim. Odam, men ishga boryapman. Senga yana nima kerak? Otang bo'lsa ham so'ramaysan. So'ramaysanmish. Taksida borsangiz falon pul ketadi. Avtobusda oyoq qo'ygan joy yo'q. Uydan yaltiratib kiyib ketgan tufligingizni ishxonaga borguncha dabdala qilasiz. Menga qarang, shu kerakmi sizga? Yana ijara haqqimiz bor. Men ham oilamni o'ylayapman. Bitta sizga tashlab qo'ymayman-ku. Menga qara. Onasi, qo'y kerakmas o'sha mashina. Xo'p, bilaman. Oila uchun jon kuydiryapsan. Buni tushunaman. Lekin kerakmas. Kerak. Hali shunday kerak bo'ladi. Hali meni gaplarimni eslab yurasiz. Oyi, dadamni yana qanaqa rejasi bor? Bitta mashina ekan, shuni kuyoviga bersa davlati kamayib qolmaydi. Siz ham tushuntirmadingizmi shuni? Mani boshqa rejam bor degandan keyin dadangga nima deyman? Birorta singlimga bermoqchi shekilli. Aniq bilaman, ulardan biriga atalgan shu mashina. Meni ahvolimni ko'rib turibsiz. Ijarada yashayapman. Dadang nima qarorga kelsa shuday qizim? Bitta mashinani deb janjallashasizlarmi endi? Kerak bo'lsa, janjal qilaman. Erimni hech kimi yo'q, dadasi kasal. Ro'zg'ordan ortib ham biror narsa ola olmaymiz. Shunday paytda dadam bizni qo'llab tursalar bo'ladi-yu. Darrov yuzlarini burmasdan. Sekiro gapir, dadang eshitadi. Dading qachon yuzini burdi senga qizim? Buncha hovliqmasang? Nima balo, ering jo'natdimi deyman? Buncha erimga yopishib olasizlar? Aytdim-ku, men o'zim qilyapman hammasini. Qizim, qizim. Shu mashinani bizga bersanglar yordam bo'lardi deyapman, Hanna, oyi. Voy opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Tuzummisan? Ha, rahmat. Yaxshi kelyapsanmi? Nega bu yerda turibsiz? Yuring ichkariga kiraylik. Yo'q, shoshayapman, to'g'risini aytsam. Seni kutib turgandim. Gaplashaman-u ketaman. Xo'p, babir bo'ta gaplashmaymiz, yuring uyga kiraylik. Uyda bemalol gaplashamiz, yuring choy ichamiz. Senga shoshayapman dedim-ku. Ikki og'iz gapim bor, eshit, keyin ketaman. Xo'p, gapiring. Quloqim sizda. Dadam senga biror narsa demadilami? Yo'q. Nima deyishlar kerak edi? Xullas, men uydagi mashinani erimga olib bermoqchiman. Nobodo, sizlar ko'z tikib yurmaydilar, deyapman. Bizning hozir ahvolimizni bilasan. Senga o'xshab o'zimizning uyimizda yashamaymiz. Ijarada yashaymiz. Opa, nimalar deyapsiz? U mashina haqida umuman o'ylamaganmiz ham. Keyin pocham mashinasi bor-ku. Nima? Shuni mashina deyapsanmi? Eshak aravadan farqi yo'q-ku. Erimni ishxonasidagilar hozir Captiva Gentra'da yurishibdi. Biz hali ham Matiz'da. Rangi uchib ketgan bir ahvolda. Bo'ldi opa, kuyunmang. Hali pochchamning ishlari ham yaxshi bo'lib ketadi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Uyga pul yig'yapti. Palon pulga uy olguncha ishdan bo'shab ketmasa bo'ldi. Har kuni kechikib boryapti. Hozir ko'ryapsan, gaz quyish ham muammo bo'lib qolgan. Soatlab navbatda turibdi. Opa, bizdan xavotir olmang.
Mayli, agar dadamla o'sha mashinani sizga bersalar, biz rozimiz. Rostanmi? Hmm. Rahmat, o'zimni mehribon. Opajonim, o'zimmi. Bitta o'zing boshqachasanda. Qani yuring opa uyga, choy ichamiz. Yo'q, men ketdim. Shoshayapman dedim-ku senga, boshqa safar kelaman, xo'p? Mayli, salom aytgin. Ha, onasi? Bugun xursandsan? Singlim bilan gaplashdim. Hech qaysi mashinani talashmaydi. Ikkisi ham menga berishga rozi. Yana shu gapmi? Shunaqa. Nima, sizga yoqmayaptimi? Men jon kuydirib yugurib yuribman. Siz ham sal yordam beringda. Shu mashina kerakligini. Ozgina bo'lsa ham shu dadamga shama qilsangiz, sizga yo'q demaydilar. Men aralashtirma. Shundoq ham o'ylab yurgan masala kerak, kiyovim gijgijlayapti deb. Boshim og'ritib yuborasiz-da. Dadamni xayoliga ham kelgani yo'q bu narsa. Nega hadeb bitta gapni qaytaraverasiz? Tushunmayapman. Shu mashina mashmashasi qayerdan chiqdi? Xuddi birovga berib yuborganday. Hovli qasan. Men dadamni fe'lini juda ham yaxshi bilaman. Uyda turgan narsani kimdirlarga bervoraveradilar. O'zingni o'zing falochmagin. Menga kerakmas edim. Bersa bervoraveradimi? Avuzlarini shaxsiy mashinalari bo'lsa. Yurur. Opajon. Yaxshi keldingizmi? Assalom. Bormisiz? Siz ham ko'radigan kunlar bor ekan-ku. Ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Keldim. O'zing yaxshimisan? Rahmat, Xudoga shukr. Oyim qayerdalar? Oyim qayergadir chiqib ketuvdilar. Dadam namoz o'qiyaptilar. Hoz chiqadilar. Qaysi shamollar uchirdi seni? Tinchlikka keldingmi ishqilib? Ha, tinchlik. Dadam bilan oyimni ko'rishga keldim, opa. Yaxshi. Ishqilib, shu xolosmi? Nega qochirim qilyapsiz, opa? Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Shunchaki gapirdim. Qizim. Dada, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ke bolam, yaxshimisan? O't, ke bolam, o'tir. Keling, opa, o'tiring. Tinchlik, omonlik, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Allohu akbar. Ahvollaringiz yaxshimi, dada? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, qizim. Uydagilaring yaxshimi? Ering, nevaralarim? Ha. Ularning ham bo'ylari cho'zilib, xarajatlari ko'payib qolgan. Shahlo. Issiq choy ichaylik-a dadam bilan. Xo'p, choy qo'y. Xo'p, opa. Dada. Oyim sizga mashina haqida hech narsa demadilarmi? Ha, aytdi. Lekin mashinani hozir bera olmayman. Nega? Kimga berasiz? Shahloni erigami? Ularga mashina nega kerak? Seni tushunmadim, bolam. Men nima mashinani birovga beraman dedimmi? O'zi qayerdan olding bu gapni?
Shahlo, bekordan bekor kelmagandir. Balki mashinaga ko'z tikkandir. Qizim, sen bunaqangi bemaza gaplaring bilan meni yuragimni siqma. Axir singling eshitib qolsa xafa bo'ladi. Ha, men tirikman hali. Hali vasiyat qilishimga erta. Tushundingmi? Tushundim. Lekin... Nima lekin? Axir sen bilan opasisan. Sen ularga o'rnak bo'lishing kerak. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Opa, yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Jiyanlarim yaxshimi? Choyni qo'y bolam. Xo'p, dadajon. Menga qara, Shahlo. Keling, opa. Sizlarga nega mashina kerak? Eringning mashinasi bor-ku. Opa, u erimniki emas-ku. Bir do'stlari berib turgandi. Endi sotmoqchi ekanlar. Shunga qaytarib oldi. Sotsa, dadamning mashinasiga ko'z olaytirasizlarmi? Eringam rosa yuzsiz ekanda. Nega unaqa deyapsiz, opa? Yomon niyatda emas. Shunchaki minib tursalar deyapmiz. Men so'radim dadamdan mashinani. Sizlarning hamma narsangizlar yetarli. Kreditga ham olsanglar bo'ladi-yu shu mashinani. Opa, qo'ying bahslashmaylik. Kuyovingiz dadam bilan o'zlari gaplashganlar. Meni hech narsadan xabarim yo'q. O'rtada turgan senmisan, a? Senmisan? O'zi ko'nglim sezgandi bir shumlikni boshlayotganingni. Yoshligingdan o'zi shunaqa tulki mijoziding. Opa, qo'lim og'riyapti. Qo'yvoring. Qo'yvoring. Hali ham shu odatingiz qolmabdi. Ko'ra nima, katta bo'lsangiz hamma narsa sizniki bo'lish kerakmi? Erim kerak bo'lsa dadamga pulini beradilar. Siz nimani berasiz? Noinsof. Hali hammasini shunaqa fiyona pishitib yurgandim deyapman degin. Yuzimga oyoq qo'ydim degin. Opang manmi sen o'zi? Hamma narsani ham bilishingiz shart emas, opa. Ochko'zligingizni bilgandim o'zi. O'chir ovozingni. Tushundingmi? Opangga ham shunaqa deysanmi? Hay hay qizlar, nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Ko'rmayapsizmi bunisi? Hamma ishni pishitib qo'yibdi-yu, oyi. Tulki. Siz ham bilib turib indamasiz-da, oyi. O'chir, dada eshitmasin, sekinroq gapir. Eshitsalar eshitursinlar. Farzandlarini ajratib teng ko'rmaganlardan keyin shunaqa bo'ladi, eshitib qo'ysinlar. Tulki. Opa. Bor. Hay, barchin. Ey xudoyim, qachon aqli kiradi shu qizni? Dada, bemalol o'tirishingizni qarang. Qoyil. Dada, sizni 3ta qizingiz bor. Hammamizni teng ko'ring-da. Bir-birimizdan yashirib ish qilmasdan. Men yashirib nima ish qilibman? Qaysi biringni teng ko'rmadim? Yuzingizni bir tuki ham o'zgarmasdan gapirishingizni qarang. Pul o'lsin, a? Shu kuyovingizni beradigan puliga uchib. Boshqa farzandingizni unutdingizmi? Hey qizim, bo'ldi qil. Otang bilan ham shunaqa gaplashasanmi? Bas qil. Qanaqa gaplashay, oyi? Sal oldin hali o'lmadim. Biror narsani vasiyat qilishga erta degandilar. Ha, kuyovlariga sotib qo'ya qoptilar-yu? O'chir ovozingni. Ahmoq qiz. Rahmat. Yaxshi.
O'z ota-onamdan kutmagandim. Jin ursin. Hali hammasini ko'rsatib qo'yaman. Bo'ldi endi. Asabiylashmagin. Nega asabiylashmayman? O'z ota uyimda xo'rlandim. O'zimni singlim ortimdan pichoq urdi, eshityapsizmi? Men o'zimni bunchalik tahqirli ahvolda ko'rmagandim. Dadamni nima jin urgan bilmayman. Boshida senga aytgandim, qo'y shu mashinani deb. O'zing olishyapsan. Olishaman-da. Men katta qizman. Mashinani menga berishlari kerak. Yana shu haqda gapiryapsanmi? Unut dedim axir buni. Yo'q. Men o'sha mashinani qo'lga kiritmaguncha tinchimayman. Endi kurashaman. Kerak bo'lsa, singlimni ham ayab o'tirmayman. Hali unga ortimdan turib ish qilishni ko'rsatib qo'yaman. Tushundingizmi? Uyatmasmi? Axir dadang tirik bo'la turib, ko'z o'ngida narsa talashib o'tiribsan. Tushunmayapsiz. Bojiz katta pulga dadamni sotib olgan. Biz bo'lsa o'tiribmiz bu yoqda og'zimiz ochib. Menga qara, senga nimaga kerak bu janjal, a? Nimaga kerak? Baraka topkur. Nega o'zingni qiynaysan? Bekorga asabini buzganing qoladi. Men oxirgacha boraman. Sizga kerak bo'lmasa, mana menga kerak. Mana o'sha mashinani sotib, uyga qo'shamiz. Nima qilsa bo'ladi seni? Alo? Alo, boja? Ha, boja. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Xonadonlar tinchmi? Yaxshi, rahmat. Boja, kecha opamiz yaxshi ish qilmabdi, uyga borib janjal qildi. Undan xabaringiz bormidi? Xabarim bor. Unaqa emas, endi boja, qarindosh bo'lsak, oramizdan qil ham o'tmasa. Men opani tushkanlarini sababini tushuna olmadim. Boja, o'sha mashinani olsangiz, olib bir yoqli qiling. Sudrab yurmang. Men ham shu mashmashadan qutulay. Boja, olaman. Ozgina pulim yetmayapti-da. Oshinani olib kelishga qaynatimdan xijolat bo'lyapti o'zim. Retolas pul bilan boray degandim-da. Men siz uchun boja. Barchan qaytib uyga bormaydi. Faqat tezroq oling shu mashinani, iltimos. Ha, olaman. Mayli boja. Men ishga ketayotgandim. Keyroq gaplashamiz. Mayli boja, mayli. Gaplashamiz. Mayli. Dadasi. Shuncha gaplar bo'lib ketdi. Indamay xotirjam o'tirishingizni qarang. Qizlarimiz-ku, shu savol temir tersayni deb bir-birini go'shini yeb yotibdi. Ko'vizga ham sotmayman deb siz nima qilasiz o'zi? Qo'yaver. Nima? Bunaqangi holat faqat bitta bizdami? Bu meros. Ota mulkini talashish tarixdan bo'lib kelgan. Qizlarini felini menda ko'ra yaxshi bilasan-ku. Talashib tortishib yurishadi. Bilasan-ku meni.
Kızlarım bilen tartışıp oturmayman. Ha. Doğru. Kiyolarımdan borup gaplaşaman. Bilaman. Bilaman. Ko'ngliz biram kengi. Ana qari. Shahlo opasidan xafa. Barchini gapirmasa ham bo'ladi. Og'zidan olov chiqib, tili bilan purkab ketdi. Barno bechara aralashmay jimgina turibdi. Bu kiyolarimiz juda quv chiqdi-da onasi. Xotinlarini ishga solib qo'yib, o'zlari jim chekkada o'tirishibdi. Ha. Sen bugun yaxshilab kechga palovtoran damlab qo'ygin, xo'pmi? Men bir katta kuyovimni oldiga o'tib kelay. Voy! Nima qilasiz u yerda? Yana urushib netib yurmay? Qiziz eshitsa xafa bo'ladi-ya. Xavotirimi? Hech narsa bo'lmaydi, xo'pmi? Keldingizmi dadasi? Yaxshi keldingizmi? Bugun ancha og'ir kun bo'ldi. Ha, yuzingizdan bilinayapti. Lekin shunday bo'lsa ham, hozir dadamni oldiga borib kelamiz. Siz yonimda dalda bo'lib turasiz, xo'p? Menga qara. Sen vos-vos bo'lib qolganmisan? A? Yursang ham, tursang ham, xayoling o'sha mashinada bo'lib qolib seni. Ichimda o't yonyapti. U singlim menga qarshi. Bo'ldi, hech qayerga bormaymiz. Ertalabdan bir men o'zim bormay sizni kutib o'tiribman. Hech bo'lmasa yonimda o'tiring. Gapirmasangiz ham. Bormayman dedim senga. Peshonam bunchalik sho'r bo'lmasa, er bo'lib yonimda turmasangiz. Xotinim oilam uchun jon kuydirayapti demasiz. Men boshimni qaysi devorga uray? Ko'rdingizmi? Bojiz sizdan chaqqon chiqdi. Siz o'tiravering, lalla yeb. O'chir ovozingni. Tilingga erk berma. Voy, qo'rqib ketdim-ey, popsalaringizdan. Ey. Men seni eringman. Uyda o'tirasan. Tushundingmi? Agar otangni uyga ketadigan bo'lsang, qaytib kelma, bor yo'qol. Meni haydayapsizmi? Sharmanda qilding. Qarindoshlarning quloqiga yetib borsa nima deydi? A? Otasini ko'z ochib turib, meros talashyapti demaydimi? Bu gaplarni menga emas, ana borib bojizga ayting. Ey! Men hech narsa qilmadim. Men otamni oldiga borib yoki pul taklif qildimmi? Yaxshi bo'pti, boplashibdi. Yaxshilab eshit. Menga ham, senga ham kerak emas o'sha mashina. Agar yana o'sha yerga boradigan bo'lsang, menga qara. Shu yerda jim o'tirasan. Tushundingmi? Kesin. Oğlum, men sizlarni kuyovmas o'g'lim deb qabul qilganman. Qizlarimni sizlarga omonat qilib topshirganman. Er degan nomingiz bor. Uyatmasmi? Uyingizdan chiqib ota uyiga borib narsa talashgani. Axir bu oriyatsizga tekkan tosh-ku. Men-ku qizlarimdan hech narsani ayamayman. Lekin ularni yonida eri bor. Uni ta'minotchisi bor. Nega ularga men qarashim kerak? Meni gaplarimni yaxshilab o'ylab ko'ring, mulohaza qiling. Qizim sizning ixtiyoringizdagi odam. Qo'ysiz, uydan chiqmay jimgina o'tiradi. Ha. Ayollarga qattiqroq turish kerak.
Qaynatam. To'g'ri aytdi. Xotinimni juda ham ko'p erkalatvordim. Unga qattiqroq bo'lishim kerak. Qizim. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Yaxshi kelibdilarmi, oyi? Dadasizlar. Men hozir. Yo, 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 qizim, o'tir. O'tir. O'zingiz yaxshimisiz? Hech narsaga ovor bo'lma, rahmat, o'tir. Oling. Rahmat. Oling, oyi. Rahmat. Endi bolalarim har bir ota-ona farzandini baxt kamolini o'ylab yashaydi. Oling. Rahmat. Qizlarini chiqarib, o'g'illarini uylantirgan bo'lsa ham, baribir ularni o'ylashdan to'xtamaydi. Baxtinga kuyovim yaxshi, aqlli, mehnatkash yigit. Sen azgina shoshibish qilding-da, qizim. Dada, men... Hey, jim tur, dadang gapiryaptila, eshit. Uzr. Bilaman, oilangni o'ylading. Lekin men ham boshqa narsani o'ylaganim yo'q, bolam. Necha oydan beri sizlarni tashvishlar meni qiynaydi. Shu ijara uydan tezroq chiqib, yangi uy olishsin deyman. Dada, oyi. Xudo xolasi olamiz, oz qoldi. Yig'ganimiz bor. O'g'lim, men aslida uydagi mashinani sizlarga deb atab qo'ygandim. Sotsam uylariga pul bo'ladi deb o'ylagandim. Onasi. Ha. Mana bu pullar sizlarga. Dada, oyi, kerak emas, nima qilyapsizlar? O'zimizda bor. Bizni xijolat qilyapsizlar. Oling, oling. Kerak bo'lib qolar, oling. Men nevaralarim bo'layapman. Siz ham xotirjam ishlaysiz. Bu pullar sizniki. O'sha mashinaning puli bu qizim. Haligi oladigan odam pulni sal kechiktirdi, uchinchi kech qoldik. Pulni bir qismini seninga ham berdim. Ular ham mashinani birinchi to'lovini to'lashdi. Mana endi sizlar ham shu pulga qo'shib uyli joyli bo'la olasizlar. Dadajon, meni kechiring. Ahmoq qizingizni kechiring, iltimos. Men ahmoq, sizni xafa qilib qo'ydim, ha, meni kechiring. Shoshib xafa qildim. Yo, qizim, hech ham xafa qilmadim. Singlim ham xafa qildim. Oyi, kechiringlar meni, iltimos. Bo'ldi, qizim. Tura. Kechirdim, kechirdim. Ayb parvardigor. Hamma ham xato qiladi. Lekin qilgan xatosidan to'g'ri xulosa chiqarish kerak. To'g'ri. Shahlo. Voy, opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelyapsizmi? Rahmat. Haligi meni kechir singlim. Voy, opa, nima qilyapsiz? Odamlar qarayapti-ku. Nima qildi? Singlimsan-ku. Aldoqchi, shuncha ish bo'lyapti-yu. O'zimga sekingina aytsang bo'lardi. Qanday aytaman, opa? Axir dadam urush beradilar-ku. Baribir aytsang bo'lardi. Ayta olmadim-da. Dadam, salom. Yaxshimisiz, opa? Yaxshimisiz, rahmat. Yaxshi keldingiz. Opa, yaxshimisiz? Kutib qolmadinglarmi?
Jarima, kutib qoldik. Yo'q, ey. Bugungi ziyofat sizning hisobingizdan bo'ladi. Yo'q, yo'q. Bugungi ziyofat mening hisobimdan bo'ladi. Bir singillarimni mehmon qilibman-da. Oho, zo'ru. Ha, demak, yangi uy ham yuvarkanmiz-da. Xudo xolasa. Rahmat sizlarga, boringlarga shukr. Opa, rahmat bizga emas. Mehribon otajonimizga ayting. Albatta. Qani ketdik? Yuringlar. Kela qo'l. Qo'lingni ber. Mazza qilib o'tiramiz. Ha, mazza qilamiz.